Hozir man hozir maqtanib, uch xonali oddiy ishlab beraman dedi, ko'ramiz, 0,5 sekundda deb ko'rishingiz mumkin. Qani, qanaqa chiqar ekan javoblari? 999. Yana bitta. Bu tasodif bo'lib qoldi, to'g'rimi? Ko'ramiz, qani, uch xonali oddiy hisob bo'yicha. 2. Ya. Ничего невозможно. Yana bitta qo'yingchi. Ishlayapsan, nima qilyapsan? 989. Voy, necha deding? 989. Necha? 989. 989 debdi. Bo'pti, xo'p, mayli, ikki xonali mix qilib bering. Tezda ikki xonali mix qilib bering. Bir qiynaylik, 1 sekundda. Aha, qiyinroq bo'ladi. Yaxshi. Aha, sekundda 1 bo'ladi. Ikki xonali mix formula bo'ladi. Boshladik. Omad. Bir qiynalgan. Plus 82 plus 71 plus 62 minus 70 minus 95. Necha? 50. Yana bitta bo'lsin, bir yo'l bo'lsin. Bir qiynal, xato qil, shundaymi? Chalg'ib turaman. O, Plus 25 plus 36 plus 74 minus 75 minus 58. 2. Bo'ldi, ishandik. Bo'pti, yaxshi zamon, xayr. Baribir yutqizding. Мы